Bu qoşqozlar yox doğrusu bir gün o şişim original hidrolik qilamiz. Mana shu mana doğrusu 1 tonna atrofidagi 1 tonnadan ziyod bo'lgan muqamizni qaysi usulda boqdi, nimalar berildi va yoshi nechida, qachon olingan, hammasini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videoga yoqsa like bosib, mana shunaqa katta buqa boqaman degan akalarga podelsa qo'yinglar. Buqamiz sotiladi qurbonlik uchun, narxlari ham yo'lida dehqonda xudo xolisa. Haqiqiy toza halol ozuqalar bilan hech qanaqangi ximikat, mikat semirtiradigan ko'pkorlar qilinmagan. Quruq ozuqa bilan atalab-atalab ham berilmagan mana bu holat. Hozir mana shuni abzorini qilamiz. Oddiy xalqidagi ser mehnatkash xalq yo'qsa kerak. Ozgina joyda 10 metrga bir 8 metr joyda qarang. Xalqimizni shunaqa sifatli pomidor, bodringlar bilan ta'minlashyapti. Alloh rozi bo'lsin. O'sha mashhur buqamiz chiqyapti mana xudo xolasi. Gigant. Mash tog'oni o'zi qaraydi. Yuvoshligini qarang jonivor. Mashalloh. Baqqanda otasiga rahmat. Yuvoshligi ham zo'r. Gap yo'qmi? Endi turaveradimi? Mana shu turaveradi. Qadrli do'stlar, buqamizni holati bo'ylari ham 1.60 atrofida mana tashqarida ko'ringan holati. Bitta yaxshi ko'rmayapti. Hop. Mashinaga qo'yib qo'yasizlar. Mana. Aka, bunga nima ozuqalar berdingiz? Qachon olingan? Shularni qo'ldan kelgancha bu obunachilarga yoritib bersak. O'zimiz dehqonchilik xudo xolasa, mana o'zimiz sigir deb olasiz. 3 yoshga to'ldi mana fevral oyida. Tug'ilganiga 3 yil bo'lgan. 3 yil bo'ldi. Gap yo'q. Mashalloh. Asosiy yemishi silus. Ha. Yaqin bir 2 oy, 3 oy atrofida sal kunjara deyapti. Undan oldin silus bilan o'sha bilan kepa. Kepa yegan. Hozir. Ha. Ha. Semirish holatlari absi zo'r qanday qo'ygan. Nar tomonga o'tib. Mana shu hoji tog'omiz o'zi qaraydi. Molni yoshligidan qaragan uchun mana shu tog'iga unar ekan ancha munchalik anaqa qilmas ekan, ammo tabiiy yuvoshligi ham zo'r. Molni hech qanaqangi misol aybi nuqsoni yo'q. Bu qurbonlik qilaman degan aka-ukalar uchun juda ham muddao, chunki go'shti ham sifatli, yo'qsa semirgan mol. Buni eng qiziq joyi narxini eshitib turamiz endi. Narxini. Dehqonchi. Mashalloh. 50 million tirigicha tarozigina ish bo'l, eng qizig'i sotish niyat bo'lsa. 44-dan beramiz, bo'lamizmi? Gap yo'q mana. Narxlarini ham ko'ryapsizlar akalar. 44 ming, 43 ming atrofida chapcha kami bor kelishadi. Oladigan odam bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Molni misol maqsad sotish, hali yo'q narsani hali qanaqa qilib olib 6 ming, 8 ming dollarni buqa deyishdi. Umuman kerak yo'q. Ammo O'zbekistonda bo'lsa 4 ta 5 ta bor. Aniq molni gigantligini ko'ryapsizlar mana holatini. Maqsad bundan olgan odam ham olib go'shini so'ysa ham, anaqa qilsa ham. Ha. Zotpot olaman desa ham mol polga irg'imagan, qo'llari toza xudo xolasa, onasi ham tera turibdi. Irg'imagan o'zi molga. Qo'yilmagan umuman. Bir martami? Onasini bir ko'rib ko'raylik. Mana oddigina joyda boqiladi. Mana sigirda bo'lasiz mana qadrli do'stlar. Bu hozir ovoz berdi. To'rtta mana shunaqa berdi. Ovoz berdi. Sigir mash holatda boqiladi. Mayli. Qo'yib yuborilmaydi. 20 ta sut beradi. 20 ta sut beradi. Ozgina bo'g'oz. Yana bo'g'oz. Bolalar bundan oldingilar sotilib ketgan. Sotilib ketgan. Oldiga qaytdan so'yladi. Qimmatdan, bitta ko'raylikchi. Kadrda uzunmiz. Bu o'zimizni qadimgi Ola posh-posh zotlardan ham bor ekan-da. Ha, bitta bor bu ham. Bu ham yaxshi. Bu ham yaxshi, yuvoshligi. Mana sigirni holati, onasi. Yilda bola beradi, hech qanaqa sementaldi. Bola bermaydi, balon bo'ladi, bugun bo'ladi mana. Ayoq og'riydi degan narsalar yo'q. Bu sotilmaydi ham, ha? Yo'q, yo'q. Bolasi sotiladi. Bular o'zini misol, odam o'z uyidan chiqib ketaman. U yog'ochlar pachalamas ekan, ha? Ha, yo'q. Ha? Yo'q, yo'q. Novvoz mana mana shu joyda turgan. Oddiygina mana. Nimalari ham temirdan ekan, bitma. 28 ni turban qo'yishib qo'yibdi. Yetgan ozuqalar, silyoslarni berib, chetda boylab qo'yiladi. Mana shu bitta arqada turar ekan bolasi.
Mektepte kurdat koyayım. Maşallah. Gel yok. Hüt. Kadirli dostlar. Maşallah. Zohalası. Aloka geç korasılar telefon kılıp. Bemalol Özbekiston bo'ylab kelishilgan holatda yetkazib berilaveradi. Molda aybi nuqsoni umuman yo'q. Zotga boqaman deydigan bo'lsa ham, go'shtga olib boqaman deydigan bo'lsa ham, qurbonlikka ham xudo xolasa. Qurbonlikka unaqa narsa mana mana, yosh bezaydi. Nima? Nima deydi? Qurbonlikka ham zo'r oladi, chunki halol narsa pokiza ozuqalar bilan boqilgan. Yürü, deliler var ki başa. Şşt, hüt, bort. Togan oldu ya bort. Biz gençalıklı yaptı. Yap yok. Ben şu gibi tepte bas koyuları. Anadolu'larda, Özbekistan'da. Hemen çorbasın, aynı kadar zor zor bu kadar olsun. Mazak varsın adamlar bak. Faydalansa kursan bu lan. Bu kadar hemen bu tutma geçti. Hemen geldi. Oddiy kichkina joyda mana badring, pomidor, hech qanaqa hop yoqilg'i yoqilmas ekan. Bu yerda gideta bir 2 metr atrofida ko'ylangan. Ko'ylab tashlab, tepasi naqal teplitsa qilib qo'ygan. Bemorol. Bitta ro'zg'orni bemorol tervatsa bo'ladi ro'zg'orni.